aholisini favqulodda vaziyatlarda ishonchli himoya qilish, sodir bo'lgan tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda holatlarda fuqarolarni to'g'ri evakuatsiya qilish maqsadida 2023 yilda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining moddiy texnik bazasiga yangi zamonaviy asbob-uskunalar keltirildi. Gazdan bo'lishi mumkin, benzin sepish mumkin, alomatlar bo'lishi mumkin. İlgari yong'in sabablarini aniqlashda voqea joyidan olingan ashyoviy dalillar, sud ekspertizalariga yuborilar, sabablarini aniqlash esa ko'plab vaqt va ovoragarchiliklar talab qilar edi. Ammo 2022 yilda respublikamizga Rossiya Federatsiyasidan keltirilgan mana shunday 8 ta zamonaviy laboratoriya mashinalari yong'in sabablarini aniqlashda ko'plab qulayliklar yaratmoqda. Ekspertiza ko'chma avtomobili Samarqand va Jizzax viloyatlarida xizmat olib boriladi. Ushbu avtomobil zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan. Voqea joyiga yetib borgandan so'ng birinchi navbatda sodir bo'lgan yong'in joyida neft mahsulotlari tarkibi mavjud yo'qligiga aniqlik kiritish uchun mana bu priborlardan foydalanamiz. Bundan tashqari televizor degan priborimiz bor. Bu pribor orqali sodir bo'lgan yong'inni o'chog'ini aniqlashga qaratilgan bu pribor ko'rsatadi. En köp talofat körgen kısmını ve yukarı hararat bölgen joyunu körsatadı. Bundan tashqari boshqarmada tashkil qilingan situatsion markazda doimiy ravishda nazorat o'rnatilib, nafaqat shahrimizda o'rnatilgan kuzatuv kameralarini ko'rish, balki xalqaro turizm markazidagi nosozliklar, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni barchasini ko'rish va o'z vaqtida bartaraf qilish imkoniyati. Bundan tashqari yog'ingarchilik sodir bo'lishi mumkin bo'lgan sel va toshqinlarni ham aniqlash imkoniyati yaratilgan. Hamma zamon talabiga javob beradigan markaz ochildi. Bu yerda ish faoliyati favqulodda vaziyatlar, Milliy gvardiya, turistik politsiya, ichki ishlar, prokuratura va davlat xavfsizlik xizmatlari tomonidan bu yerda boshqariladi. Bu yerda ishchilar soni 20 dan oshiq. Masalan, favqulodda vaziyatlar yo'nalishi bo'yicha favqulodda vaziyat oldini olish va yong'inni oldini olish bo'yicha bu yerda ish olib boradi. Masalan, favqulodda vaziyat sodir bo'lsa, biz tezkorlik bilan birde korup duramaz, hemen narsa birge çıkadı, birge korup durup bize şunu olduğunu oluş ve tezde bartaraf etmiş büyükçe iş yürütemiz. Bundan tashqari ushbu markazda havo harorati 100 gradusdan baland bo'lgan hududni ko'rish va aviaqatnovlar harakatini kuzatish imkoniyatlari ham mavjud.